Amerika'da metanga ochirat bo'lyapti mana. Boshladik biz. Muzgan uchringlar. Mana. Metanga ochirat, metanga deb benzinga akalar 80 benzinga ochirat bo'lyapti mana. Biz hozir 40 tezlikda ketyapmiz. Sanab odog'i yetolmaysiz mana. 5 kilometrda boru ha. 5 kilometr nari yurib bordi hozir. Navbatga turganlar. Mana bu yog'iga 2 qatordan bo'lib turibdi mi? 2 qator ha. 2 qator. Har tomonda 1 qator. Har tomonda mana 1 qator ekan. 2 qator 1 qator bo'lib turibdi. O'zgazayil. O'zgazayil zapravka ana domda domga yetmas ha. Mana. Domdan domga yetmas. Olib ketaveringchi. Mana akala. Bu yog'i shaharga yetib qo'ygan. 50 tezlikda ketyapmiz, 50 tezlik. 50 tezlikka o'tdik mana. Qaray qaram. Biz hozir yana bir ozginasini ololmayim hozir, boshidan ololmadik. Mana navbat. Ana bu tomonga 2 qatordan ham o'tib ketyapti mana mashinalar. Benzinga navbat mana shunaqa bo'lib ketdi deyman. Samarqand, Pazdorg'on. Pazdorg'on kirishi mana akalar O'zgazyilda. Zapravka 80 ga o'chirib turibdi. 80 O'zgazyilda.